Alaykum, aka ukalar, parvozlar, tomosha qilib maza qilinglar, aka ukalar. 7-yanvarda chiqqan jo'jalar, o'sha zo'rdi bolalar, aka ukalar. Yaxshi puldan bo'lsa, aka ukalar sotiladi, aka ukalar. Haqiqiy davrada toy yutadigan jo'jalar. Voy joning sog'. Rosa 5 oylik bo'ldi. Bular endi 5-yanvar bo'lsa hisoblaganda 5 oylik jo'jalar. Mana aka ukalar. Xudo xolasa 5 kiloni ustida bo'ladi ular, aka ukalar. Tomosha qilib maza qilinglar bu jo'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin. O'sha ishni bittasi shu galabochisi, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Tomosha qilib maza qilinglar bu jo'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin. Kallalarini ham tomosha qilinglar, aka ukalar. O'sha zo'rdi bolalar. Qani? Voy joning sog' bo'lsin. 5 ta aka ukalar, 5 ta. Haqiqiy garantiyali bo'yin bilan javob beradigan jo'jalar, aka ukalar, zot qoniga. Xudo xolasa urushadigan narsalar davrada. Aka ukalar. Mana shunisi bittasi galabochisi. Voy joning sog' bo'lsin. Tomosha qilinglar jo'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin. Joning sog' bo'lsin. Mana aka ukalar garantiyalilari. Aka ukalar bular 8 ta chiqqan, 3 ta makiyon, 5 ta xo'roz chiqqan. Makiyonlarni o'zini 150 dollardan berganman. Qo'qonlik bolalar olib ketgan, o'zimiz qadrdonlar. Mana shu 5 ta xo'roz, aka ukalar. Otalarini ham tashlab qo'yaman, aka ukalar. Davrada o'ynaganlarini ham. Haqiqiy toy yutganda bolalari. O'ta garantiyali. Haqiqatdan ham qovoqlari ham urushqoqda, bu jonivorlarda, aka ukalar, kallalarini ham qaranglar. Haqiqiy urushqoqlarda. Haqiqiy qovoqli jo'jalar. O'tgan yil ham sotganman ulardan, aka ukalar, akalarini. Hammasi bitta bir joyga Tojikiston ketgan eslasalaring. Ulardan 4 tasi yutdi Tojikistonda. Turkmanistonga ham sotishdan o'tdi mana aka ukalar. O'shalarda bu yilgi повтор. Xudo xolasa kam 4 kilo 800 bo'ladi aka ukalar. Bo'lmasa 5 kilo. Mana jonivorlar. Ukalar bir tomosha qilib qo'yinglar. Bu tomoshaga aka ukalar. Sotilmaydi, tomosha qilib qo'yinglar. Makiyonni. Buni qaranglar, yelkasini qaranglar. Voy jonivor. Bu tomoshaga aka ukalar. Haqiqiy 100 talik tanachi bola beradigan makiyoni. Bu tomoshaga aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Ko'kragi ham o'ta katta davom. Voy jonivor. Mana makiyon. Pilotkasini ham ko'ringlar aka ukalar. O'tgan yili pilotkalar sotganman Samarqandga. Qoyillatib yutib bergan. Mana o'shalarning onasi. Makiyon rosa 2 tulik bo'ldi bu yil. Voy jonivor. Mana makiyon aka ukalar. Suvenirda suvenir. Tozaligini ham ko'ringlar. Bular privaznoy taylari aka ukalar. Privaznoydan chiqqan makiyonlar. Qovoqlarini ham ko'ringlar. Haqiqiy urushqoq bo'la beradigan makiyonimda.